Feruzaxon, oldim, kattakon rahmat. Aytganingizdek, iplari yengil ekan. Rahmat kattakon. Opajon, rahmat avvaldan, rosa yoqdi. Sag'ingiz barakasini bersin. Opa aka, anavi berib yuborgan пробник ingiz bor, hidi shunaqa zo'r ekan, shunaqa yoqdi. Savdoyingizni bersin, shu yoqdi. Lekin anavi atirlarni tanlab, keyin tashlab yuboraman sizga. Vaqtdan уже ikkinchi marta olishim shu atirni. O'zi bittada yoqib qoluvdi hidi. Shuncha magazinlardan so'radim, lekin hech qayerdan topolmadim. Faqat sizda bor ekan. Feruzaxon, oldim, kattakon rahmat. Aytganingizdek, iplari yengil ekan. Rahmat kattakon. Opajon, rahmat avvaldan, rosa yoqdi. Sag'ingiz barakasini bersin. Opa aka, anavi berib yuborgan пробник ingiz bor, hidi shunaqa zo'r ekan, shunaqa yoqdi. Savdoyingizni bersin, shu yoqdi. Lekin anavi atirlarni tanlab, keyin tashlab yuboraman sizga. Vaqtdan уже ikkinchi marta olishim shu atirni. O'zi bittada yoqib qoluvdi hidi. Shuncha magazinlardan so'radim, lekin hech qayerdan topolmadim. Faqat sizda bor ekan.